Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Tanishing bugungi dasturimizda. Uchquduqlik ayol kiberjinoyatchi hiylasiga uchib 150 million so'mlik kredit oldi. Elektr energiyasini hisoblashning yangi billing tizimi nimasi bilan yanada qulay bo'ladi? Noqonuniy qurol-yarog' va o'qdorlar olib o'tayotganlar aniqlandi. Jizzaxlik fuqarolarning ichki yo'llarining holati yuzasidan murojaati o'rganildi. Bu safar O'zbekiston delegatsiyasi tarixda eng ko'p sportchi bilan olimpiadada ishtirok etadi. Albaniyada o'rmon yong'inlari, Hindistonda esa suv toshqinlari kuzatilmoqda. Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev aholi hayoti, hududlar iqtisodiyoti va islohotlarning borishi bilan yaqindan tanishish maqsadida Farg'ona viloyatida bo'ldi. Bugun prezidentimiz raisligida viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning ustuvor vazifalari yuzasidan yig'ilish o'tkazildi. Davlatimiz rahbari yig'ilishda viloyatdagi sanoat quvvatlari, yangi initsiativiy loyihalar, yaratilgan ish o'rinlari, infratuzilmani rivojlantirish borasida amalga oshirilgan ishlar tahliliga alohida e'tibor qaratdi. Shuningdek, tadbirkorlikni rivojlantirish, ishlab chiqarish hajmini oshirish, yashirin iqtisodiyotga barham berish, kambag'allikni qisqartirish kabi bir qator muhim masalalar muhokama qilindi. Prezidentimiz mahalla yettiligining faoliyatini rivojlantirish, ijtimoiy himoya masalalarini manzilli hal etish, aholini tadbirkorlikka jalb etgan holda ishsizlikka barham berish, yangi sanoat zonalarini tashkil etish ishlariga alohida urg'u berdi. So'nggi 7 yilda respublika sanoati 1.6 barobar o'sgani bilan Farg'ona bu ko'rsatkich bo'yicha respublikada eng oxirgi o'rinda. Mutasaddilarga meva-sabzavot eksporti va paxtani qayta ishlashda ham kamchiliklar borligi, bu boradagi rejalar yetarli emasligi ko'rsatib o'tildi. Shuningdek, qurilish materiallarini ishlab chiqarish, yil yakunigacha temir-beton korxonalarini ko'paytirish shartligi ta'kidlandi. Bu yil tashabbusli byudjet doirasida Farg'onadagi 266 ta loyihaga 340 milliard so'm ajratildi. Lekin 3 oydan beri ko'plab loyihalar bo'yicha hali amaliy ish boshlanmagani qattiq tanqid qilindi. Shu oyning o'zida tashabbusli byudjetga viloyat byudjetidan hozirgacha berilmagan mablag'larni o'tkazib berish topshirildi. Prezidentimiz viloyatning iqtisodiy salohiyatini ro'yobga chiqarish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Jumladan, Quvasoyning Pakana, Kokilon va Sofon mahallalari hisobidan Qo'qon iqtisodiy zonasi hududi 210 gektarga kengaytiriladi. Sanoatni tuman va mahallaga tushirish uchun infratuzilma xarajatlariga 50 million dollar ajratiladi. Viloyat hokimligiga 161 ta yirik mahallada ham 1 gektardan maydonda 4-5 qavatli sanoat markazlarini tashkil etish topshirildi. So'nggi 3 yilda viloyatdagi 110 ming aholiga dehqonchilik qilish uchun 25,5 ming gektar yer berilgan. Ushbu yerlarda 3 marta hosil olish bo'yicha Farg'ona tajribasini yaratish topshirildi. Shuningdek, 15 ta tumanda 500 gektardan yerda bog'lar tashkil qilinib, 50 sotixdan 30 ming aholiga bo'lib beriladi. Viloyatdagi 8 ming gektar samarasiz bog'lar yangilanadi. Shuningdek, viloyatdagi yirik bog'larning yerida 50-100 tonnalik muzlatkichli ombor tashkil qilish taklifi qo'llab-quvvatlandi. Shu bilan birga viloyatda madaniy tadbirlarni ko'paytirish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Madaniyat vazirligiga Farg'ona filarmoniyasida simfonik orkestr va milliy cholg'u ansamblini tashkil qilish topshirildi. Yig'ilishda Quva tumani, Qo'qon va Marg'ilon shaharlarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. Davlatimiz rahbari Karkidon suv omboridagi juda katta salohiyat ishga solinmayotganini qayd etdi. Shuningdek, prezidentimiz master reja qilib, suv ombori atrofidagi 250 gektarda ekoturizm majmuasini, 100 dan ziyod dam olish, savdo servis va ko'ngilochar maskanlar, zamonaviy mehmonxona barpo etish loyihasini ishlab chiqish vazifasini topshirdi. Kelgusida Quva iqtisodiyotining o'sish nuqtasi bo'lgan har bir hudud bo'yicha master reja ishlab chiqiladi va 100 milliard so'm ajratiladi. Transport vazirligiga Toshkent-Andijon yo'nalishida yo'lovchi poyezdi Quvada ham to'xtab o'tishini tashkil qilish topshirildi. Yig'ilishda viloyat va respublika mutasaddilarining hisobotlari, tadbirkorlarning takliflari tinglandi. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda ham tanishtirib boramiz. Shu kunlarda jamoatchilik muhokamalari markazida elektr energiyasi bilan bog'liq mavzu turibdi. Tarmoqni yanada rivojlantirish va isloh qilish maqsadida tizimga yangiliklar bosqichma-bosqich joriy etilmoqda. Jumladan, elektr energiyasini hisoblashning yangi billing tizimi 1 avgustdan joriy etiladi. Unda abonent pasport ma'lumotlaridan tashqari kadastr va hisob raqamlar haqidagi axborotlar ham aks etadi. Muxbirimiz mavzuga batafsil to'xtaladi.
2024 yilning 1-yanvar holatiga ko'ra mamlakatimizda elektr energiyasi iste'molchilarining umumiy soni 8 milliondan ortiq bo'lib, shundan 435 mingga yaqinini yuridik iste'molchilar tashkil etadi. Hisob-kitobni taqdim etish mazmunini anglatuvchi billing foydalanish ko'lamiga ko'ra cheklanmagan tizimdir. 1 avgustdan ishga tushishi kutilayotgan yangi billing tizimi 2012 yildan beri ishlab kelayotgan tizimdan nimasi bilan farq qiladi? Afzalliklari nimada? Asosiy afzalliklari shundan iboratki, iste'molchilarga shaxsiy kabinet qulayliklari yana kengaytirildi. Dasturni ishlash tezligi oshdi. Yangi hisobot formalari shakllantiriladi va asosiysi iste'molchilarga qulaylik sifatida call markaz bilan endi bugungi kunda integratsiya bo'ladi. Ya'ni iste'molchi bir marta murojaat qilganda call markaziga bu uni o'sha kartochkasida yozib qo'yiladi. Qachon, qaysi savol bilan nima murojaat qilganlar. Bugungi kunda agarda hisob-kitob oyini yangi oyga o'tadigan bo'lsak, bir kun dasturimizni o'chirishga majburmiz. O'sha bir kun iste'molchilar o'zining kabinetida ma'lumot ko'rish olmaydi. Bu jumladan yuridik iste'molchilar ham. Joriy etayotgan tizimimiz shundan ahamiyatliki, tizimlari bo'lak-bo'lak alohida arxitektura bilan qilinyapti. Ya'ni tizimda qandaydir texnik ishlar olib borganimizda iste'molchilar bemalol kabinetlardan foydalanish oladi. Yangi tizimda monitoring ishlarini olib borish maqsadida iste'molchilarning shikoyat va takliflari, ularning soni ham yozib boriladi. Bundan tashqari, tizimning mobil ilovasi ham ishlab chiqilib, u orqali amalga oshirilgan to'lovlar hamda iste'mol qilingan elektr energiyasi miqdori onlayn olish mumkin bo'ladi. Yangi dasturimiz e-dalolatnoma dasturi bilan integratsiya qilinadi. Ya'ni bunda alohida maxsus dastur ishlab chiqildi, e-dalolatnoma degan. Bu yerda joyiga chiqqan qolda qoida buzarliklar aniqlaganda to'g'ridan-to'g'ri bazamizga kelib tushadi. Buni faqatgina biz emas, jumladan prokuratura xodimlari, energiya nazorat bizni tarafdan xodimlar ko'rib, buni tahlil qilib, chora ko'rish ishlari olib boriladi. Xalqaro loyihaning milliy elektr tarmoqlariga integratsiya qilinishi elektr energiyasi iste'mol samaradorligini oshirib, tizimga inson omili aralashuvini kamaytiradi. Diyorbek Abdurahmonov, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. Navoiy viloyatining Uchquduq tumanida yashovchi ayol kiberfirbgarga aldanib, o'zi va turmush o'rtog'ining bank kartasidagi pullarni uning hisobiga o'tkazdi. Navoiy azot korxonasida ishlovchi boshqa ayol esa soxta bank xodimining xiylasiga uchib, o'zining nomiga 150 million so'm kredit rasmiylashtirdi. Shu kabi holatlarga kunda-kun orada duch kelamiz. Ayni firibgarliklar haqida esa viloyatning eng uzoq hududlaridan biri Uchquduq tumanida o'tkazilgan targ'ibot tadbirlarida ma'lum qilindi. Kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi doirasidagi mazkur tadbirlardan muxbirimiz xabar qiladi. Kiberfirbgar ayolga telefon qo'ng'iroq orqali o'zini bank xodimi sifatida tanishtiradi. So'ngra siz 150 million so'm kredit olish uchun ariza qoldirganmidingiz deya so'raydi. Ayol bundan xabar yo'qligini aytadi. Soxta bank xodimi bu javobdan foydalanib, unda firibgarlar sizning nomingizga kredit olmoqchi. Bu borada sizga yordam beraman deydi. Fuqaroni qo'rqitib, aldov yo'li bilan bir qator mikroqarz beradigan mobil lovlarni yuklatib olib, o'zi Telegramda messenjerda o'rgatib turish oqibatida fuqaroning nomiga 150 million kredit chiqartirgan, o'zini markaziy bankdan deb tanishtirgan, unga bunga fuqaro ishonganda qo'rqqanidan o'zi nima qilayotganini tushunmay, hamma harakatlarini takrorlagan va o'zining nomiga o'zi bilmagan holda mikroqarz sifatida 150 million so'mni kredit chiqartirish holatlari kuzatilgan va buni o'sha asos sababi fuqaro o'zi bank xodimini tanishtirgan paytda talvasiga tushib qo'rqib qolgan hamda nima qilishini bilmasdan uni harakatlarini ketma-ketlikda bajargan. Respublikamizdagi bank kartalar soni 5 yil ichida 20 milliondan 46 millionga ortdi. Har kuni onlayn xizmat turlari bo'yicha yangiliklar taqdim etilmoqda. Ovqatlar, kiyim va shu kabi ehtiyojlar deyarli onlayn olinyapti. Jarayonda kiber jinoyatlar turi ham ko'paygan. 2024-yil may oyida shu plastikimdan to'liq oyligim yechib olindi. Men xuddi siz aytganingizdek, mana shu silkani bosib qo'yganman, bilmagan bo'ldim. Ayni paytga kelib, mamlakatimiz bo'ylab kiber jinoyatlar bo'yicha murojaatlar oshgan. Ayniqsa, oz miqdorda investitsiya kiriting, biz daromadingizni ko'paytirib beramiz mazmunidagi xabarlarga ko'pchilik aldanib qolmoqda. 2024-yil may oyining oxirlarida singlim betobir bo'ldi. Shunga dorilarga pul kerak bo'ldi. Shuni uyda o'zim stressga tushdim bo'ldi. Telefondan qanday pul topsam bo'ladi? Izlab ko'rdim internetdan. Mazkur firibgarlik reklamasi taniqli tadbirkor va davlat tashkilotlari nomidan foydalanib targ'ib etilgani ayolni yanada ishontiradi. Men o'sha 100 dollar 1 million 300 ming tashadimmi? Tabriklayman sizni. 32 million yutib chiqdi dedi. Keyin bering plastik kartasi tashlab beraman dedi.
خودنا تشدم کی ایخ دیده برم نتاکین ایخ تشدم مهده سن چور تغییر سپیره ایکن دیده دو قطع این تغن آرشی گیره ایشان مونگه کین ایرم پلاستیک دن یعنی ایتکی میلیون یوز مین سپور تغییر سپیره کن تشدم بویان بیمه ایخ دیده بیمه ایخ دیده تشد سپیره یکمه ایخ دیده دیده کین شوندن کین سیزد بارم Umumiy hisobda necha pul o'tkazganingiz? 1 million 700. 4 million 700? Uchquduq Navoiy viloyatining eng chekka tumani hisoblanadi. U viloyat markazidan 310 kilometr uzoqda joylashgan. Targ'ibot g'oyalari ushbu olis hududdagi barcha davlat va xususiy tashkilot ishchi xizmatchilari, mahallalarning yettiligi hamda fuqarolarga o'ziga xos innovatsion shaklda yetkazilmoqda. Kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi kompleks targ'ibot tadbirlari davom etmoqda. Tashabbusli byudjet loyihasining joriy yilgi birinchi mavsumida Jizzax viloyatida ichki yo'llarni shag'allashtirish, betonlash va asfalt yotqizish uchun jami 61 milliard 360 million so'mlik loyiha tasdiqlangan. Shundan 10 milliard so'mga yaqini aynan Sharof Rashidov tumanida joylashgan 7 mahalla hissasiga to'g'ri kelmoqda. Ichki yo'llarni yaxshilash borasida shunday amaliy ishlar qilinayotgan bir paytda ayni masalaga oid muammo bilan tumanning Istiqlol mahallasi aholisi murojaat qildi. Ushbu tasvirlar o'tgan asrda emas, ayni kecha kunduzda olingan. Manzil esa Jizzax viloyati, Sharof Rashidov tumani, Istiqlol mahallasi, Usmon Nosir ko'chasi. Mazkur mahalla 20-asrning 60-yillarida shakllangan bo'lsa-da, hozirgi kungacha aholi tuproq ko'chada harakatlanadi. Kuz-qish mavsumida esa xalq boshiga loygarchilik tashvishi tushadi. Ko'chani betonlash borasida aholi bir necha marotaba tegishli tashkilotlarga murojaat qilgan, tashabbusli byudjet loyihasida ham ishtirok etgan. Ammo kam sonli aholi yetarlicha ovoz erisha olmagan. Juda ham noqulayda, yomg'ir yoqqan paytlarda, qor yoqqan paytlarda, qorlar erganda nevralar maktabga boradida, oyoqlari loy bo'lib keladi. Issiq kunlarda mana ko'ryapsizlar, chang bo'lib ketadi. Mashina o'tsa, uylarimiz chang bo'lib ketadi-da. 2 yilda, 3 yilda bolalar tosh yuqadi, yig'ib pul yig'ib, 100 mingdan pul yig'atsa, bormagan joyi qolmadi lekin. Tosh tukadi, tosh traktor o'tar, mashinadan yerga kirib ketadi. Oq ko'ylak, qora chum kiyib ketadi, kechqurun loy bo'lib keladi o'quvchilar. Shahar mana yerda. Mana yerda rayon, o'rtasida biz o'g'ay qishloq. Aholining bu murojaatiga Sharof Rashidov tumani hokimligining javob xatida ushbu ko'chada 2022 yilning sentyabr oyida betonlash ishlari olib borilgani, ko'chaning qolgan qismi esa 2024 yilda ta'mir talab ko'chalar ro'yxatiga kiritilishi bildirilgan. Ammo aholini bunday noaniq javob qanoatlantirmasligi tabiiy. Bolalar bog'chaga chiqaramiz, ertalab mashinasiga ko'tarib olib chiqib chiqarib qo'yamiz, chunki kirmaydi. Kechqurun ko'chaga tashib ketadi, yana qaytarib ko'tarib uyga olib kiramiz ularni. Oyog'i loyga botib qoladi yosh bola. O'zimiz ishga chiqsak, bozordan bir narsa olib kelsak, paketini yig'ib qo'yamiz. Oyog'iga paketni kiyamiz, olib borib, netga musorga tashib ketamiz. Qaytayotganda qaytishga yana ikkita paketni solamiz, qaytarib olib kiramiz. O'sha ahvol shu. Mahalla aholisini nafaqat yo'l, shuningdek, ichimlik suvi, tabiiy gaz va elektr energiyasi bilan bog'liq muammolar ham qiynab keladi. Tokimiz kam, 220 volt tok yo'q. Qishda vobshe o'chib qolaveradi, yermakka o'chiradi. Stolbalarni o'zimiz qo'lda turg'izib qo'yganmiz. Bir xil joylarda simni ham yo'q, arqon bilan tortib qo'yibdi. Elektr tarmoqlari ham qalamiz degan. Stolbalar olib keldik, ajratilgan palampisdan deb 2 yil bo'ldi-yu. 2 yildan beri shu qalamiz, dasturga kiritilgan deyapti shu. Mahalla aholisining murojaatlari qachon ijobiy hal etilishini aniqlash maqsadida mahalla raisiga murojaat etdik. Usmon Nosir ko'chasi 1 km 620 metr bo'lib 700 metr asfalt qilindi. Dastur asosida 600 metr betonlashtirildi. Shundan 320 metri tuproq bo'lgani uchun shag'allashtirish uchun olib qolingan. Shu joriy yilda 4-chi sharoqida shag'allashishlar qilib beriladi. Albatta, moliyaviy amaliy ishlar ma'lum muddat talab etadi, ammo bunday mavhum javob bizni yana mazkur murojaatga qaytishga undaydi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, inson umrining o'rtacha 10% qismi yo'lda o'tadi. O'qishga, ishga yoki sayohatga otlangan inson tabiiyki yo'lda ko'p vaqtini o'tkazadi. Va ulov ostidagi yo'l, misol uchun asfalt qanchalik ravon va sifatli bo'lsa, shunchalik manzilga tez va qiyinchiliksiz yetib olish mumkinligini inkor etib bo'lmaydi. Aksincha bo'lsa-chi, albatta ortiqcha vaqt va asabingiz ketadi. Bugungi kunlardagidek, poytaxt ko'chalaridagi yo'llar holati ijodiy guruhimiz obyektivida. O'zbekistondagi avtomobil yo'llari mamlakatning transport tizimida muhim o'rin tutadi. Undan nafaqat ichki, balki xalqaro yuk va yo'lovchi tashish maqsadida ham foydalaniladi.
yo'l infratuzilmasini yaxshilash, yangilarini qurish, mavjudlarni rekonstruksiya qilish va zamonaviylashtirish ishlari olib borilmoqda. Zamonaviy chorrahalar, estakadalar va ko'priklar qurilyapti. Ammo har doim ham natija biz kutganday bo'lavermaydi. Asfalt sifatining buzilishiga esa bir nechta omillarning ta'siri bor. Biz hozir Toshkent katta halqa avtomobil yo'lining 54-56 kilometrlar qismida turibmiz. Bu yo'limiz 38500 kvadrat metr kvadrat yuzaga ega bo'lgan yo'l, umum foydalanish yo'li hisoblanadi. Bu yo'limizni ikki chetidagi agrejeniya, o'rtadagi agrejeniyalar, yo'l yoritish chiroqlari, piyodalar yuradigan yo'lakchalar hammasi bitkazilib topshirish arafasida turibdi. Shunga qaramasdan yo'limizning qatnov qismida 4 tasmali qatnov qismining 2 va 3 tasmalarida yukning me'yori ko'pligi sababli yo'limizdan notijalar hosil bo'lyapti. Yo'llarga o'tkaziladigan asfalt bir necha sifat bosqichidan o'tadi. Laboratoriyada asfalt va unga qo'shiladigan ingredientlarning sifati o'rganiladi. Yo'l qurilish boshlashdan oldin buyurtmachi transport nazorati inspeksiyasi xabardor qiladi. Mana shu obyektda ish boshlandi deb. Shundan keyin doimiy ravishda inspeksiya tomonidan nazorat ishlari olib boriladi. Bu laboratoriya xulosalari, kelayotgan qurilish materiallarini sifati, asfalt mahsulotlarini asosga quriladigan qum shag'al aralashmasi sifatlari nazorat qilinadi. Yoz oylarida harorat kutilgandan da ko'tarilib ketadi. Bu holat plastilindek yumshoq holatga kelib qolgan asfalt to'shamasi arzimas ta'sir o'tkazilgan vaziyatda ham shaklini o'zgartirib, yo'l sifati buzilishiga olib keladi. Sifat buzilishiga esa aksar hollarda yuk mashinalari sababchi bo'ladi. Bu turkum transport vositalarining yuk ko'tarish va o'qlarga tushadigan og'irlik normalari belgilangan. Haydovchilar bunga amal qilmasligi oqibatida turli ko'ngilsiz voqealar ham kuzatiladi. Transport nazorati inspeksiyasi, yo'l harakati xavfsizligi va avtomobil yo'llari qo'mitasi bilan hamkorlikda hozir qo'shma reydlar muntazam tashkil etib turibdi. Hozir bizning respublikamizda statsionar va ko'chma tarozilar o'rnatilgan, deyarli barcha viloyatlarda dastlabki 6 oylikda 450 mingta yuk avtomobillari maxsus o'sha tarozidan o'tkazilgan. Afsuski 2500 tasidan ortig'i o'sha belgilangan me'yorlarga amal qilmasdan ortiqcha yuk bilan harakatlangani aniqlangan va ularga qonunchilikda belgilangan tegishli choralar ko'rilgan. Qo'shni Tojikiston hududida kunduz kuni yuk avtomobillari harakatiga cheklov o'rnatilgan. Bu o'z navbatida asfalt uzoq vaqt davomida sifatini yo'qotmasdan xalqqa xizmat qilishiga zamin yaratadi. Shuningdek, shahar ko'chalarida tirbandlikning oldi olinadi. Bizning mas'ullarimiz ham bu haqda biroz bosh qotirib ko'rsa, maqsadga muvofiq bo'lardi balki. Mirdas Qahramonov, Abbos Saidaliyev, Yoshlar. Davom etamiz. Respublikamiz bojxonachilari osuda va tinch hayotimizga rahni solishi mumkin bo'lgan qurol-yarog' va o'q-dorilarni, shuningdek, tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi moddalari bo'lgan dori vositalarini bojxona chegaralari orqali noqonuniy olib o'tilishiga qarshi tezkor tadbirlarni muntazam davom ettirmoqda. Bojxona qo'mitasi axborot xizmati tomonidan taqdim etilgan lavha shu xususda. O'zbekiston Respublikasining qurol to'g'risidagi qonuniga muvofiq, fuqaroviy va xizmat qurolini hamda uning o'q-dorilarini O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirish, olib chiqish va tranzitini amalga oshirish tegishli ruxsatnomalarga ko'ra amalga oshiriladi. Ammo mazkur tartiblarga rioya qilmasdan turib, qurol-yarog' va o'q-dorilarni olib kirishga urinishlar uchrab turibdi. Kuni kecha Toshkent xalqaro aeroportida shunday holat fosh qilindi. Moskva Toshkent yo'nalishi orqali uchib kelgan yo'lovchilarni bojxona nazoratidan o'tkazish vaqtida yashil yo'lak orqali harakatlangan O'zbekiston Respublikasi fuqarosiga tegishli yuklar belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Natijada mazkur fuqaroga tegishli bo'lgan qora rangli yo'l sumkasi ichiga qismlarga ajratilib yashirilgan, bojxona nazoratiga taqdim etilmagan va tegishli ruxsatnomasi mavjud bo'lmagan bir dona 4,5 mm kalibrli pnevmatik qurol, qurol uchun gaz balon va g'ilofi, shuningdek 2 dona ov uchun mo'ljallangan pichoq borligi ma'lum bo'ldi. Toshkent xalqaro aeroporti chegara bojxona posti xodimlari tomonidan aniqlangan navbatdagi holatda muomalada bo'lishi cheklangan psixotrop moddalarning olib kirilish holatlari o'z vaqtida fosh etildi. Ma'lumki, tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi moddalari mavjud bo'lgan dori vositalari jiddiy kasallikka uchragan fuqarolar tomonidan qabul qilinadi va bu kabi dorilar shifokor retsepti asosida sotilishi belgilab qo'yilgan. Ammo bugun yoshlar orasida ayrim dori vositalarini kayfu safo ilinjida iste'mol qilish holatlari ko'p uchramoqda. Bunday moddalarni katta
vaqtida dozirovkalarda qabul qilish, psixik holatning o'zgarishiga olib kelishi tufayli giyohvand moddalarga qaram bo'lgan fuqarolar tomonidan ushbu xususiyatdan foydalanish holatlari tez-tez uchrab turibdi. Xususan Delhi-Toshkent yo'nalishida uchib kelgan yo'lovchilarni bojxona nazoratidan o'tkazish vaqtida ushbu reysda uchib kelgan xorij fuqarosiga tegishli qora rangli qo'l sumkasi ichida bojxona nazoratiga taqdim etilmagan dori vositalari borligi aniqlandi. Mazkur dori vositalari olib tekshirilganida ularning orasida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 330-son qaroriga asosan O'zbekiston Respublikasi hududida muomalasi taqiqlangan giyohvandlik vositalari turiga kiruvchi 3 nomdagi 36 konvalyutada jami 360 dona psixotrop moddalar borligi ma'lum bo'ldi. Delhi-Toshkent reysi bilan uchib kelgan fuqarolardan yana birining noqonuniy xatti-harakati ham o'z vaqtida fosh bo'ldi. Mazkur fuqaroning qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazilganida bojxona nazoratidan yashirilgan, tegishli ruxsatnomasi ham bo'lmagan 18 dona konvalyutada har birida 10 donadan tarkibida gabapentin nomli kuchli ta'sir qiluvchi moddasi bo'lgan dori vositalari hamda 108 dona boshqa turli nomdagi dori vositalari borligi ma'lum bo'ldi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, global iqlim o'zgarishi oqibatida 2050-yilga borib, Tyanshan va Pomir tog' tizmalaridagi jami muzliklarning 30-50%gacha qismi erib ketish, Markaziy Osiyo mamlakatlarida suvga bo'lgan talab esa 50%gacha oshishi kutilmoqda. Buning oqibatida O'zbekistonda suv tanqisligi o'rtacha 15-25%ga, cho'llanish darajasi esa 123 million kvadrat metrga yetishi mumkin. Makroiqtisodiy va hududiy tadqiqotlar instituti mutaxassislari gidrogel va suv tanqis bo'lgan hududlarda undan foydalanish imkoniyatlarini tahlil qildi. Gidrogel suvda yuqori bo'quvchan sintetik polimer bo'lib, tuproq tarkibida ko'p miqdordagi namlikni uzoq vaqt davomida saqlash imkonini beradi. Gidrogel qishda yomg'ir, qor suvlaridan namlikni yoki yozda sug'orishdagi suvni o'ziga shimib, uzoq vaqt saqlaydi hamda o'simliklar ildiziga nam berib turadi. U o'z og'irligidan 400-500 marotaba ko'p yomg'ir suvini, 200-400 marotaba ko'p tuproq namligini yuta oladi. Bugun bu turdagi suv tejovchi texnologiyalar Germaniya, Yaponiya, Xitoy kabi mamlakatlarda joriy etilmoqda. Jumladan yurtimizda ham. Suvni uzoq muddat saqlab turishi bilan ko'chatlarda o'suvchanligini, hosildorligini, unumdorligini oshiradi. Asosan tog', tog'oldi hududlarda, pista, bodom, cho'l hududlarida saksovul, yulg'unga o'xshagan ko'chatlarni parvarish qilishda juda ahamiyatli hisoblanadi. Buna tarkibida azot, kaliyli o'g'itlar bo'lganligi uchun birinchi yillarda ko'chatga ishlatilganda yoki qishloq xo'jalik ekinlari ishlatganda o'g'it talab etilmaydi. Bu yangi texnologiya O'zbekistonda qo'llanilmoqda. Toshkent viloyatida, Toshkent tumani, Parkent, Bo'stonliq tumanlarida ko'chatchilikda, gul ko'chatlari bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar bundan keng foydalanmoqda. Tadqiqotlarga ko'ra, 1 gektar maydonga 35-50 kg gidrogel sarflanishi hisobiga taxminan 120-140 kub metr suv tejashga erishiladi. Xona sharoitida o'stiriladigan o'simliklar uchun 50-80%, qishloq xo'jaligi ekinlari uchun 20-40% suvni tejash imkonini beradi. Yashil makon, yashil qoplam qilinayotgan joylarda bu juda keng qo'llanilsa ijobiy natijasini beradi. Masalan, istirohat bog'larida, yangi landshaft dizaynlarida foydalanilsa, bu juda ahamiyati katta. Yomg'ir, qor suvlarida tabiiy holda o'zi yig'ib oladi. Yoz chillasida kun havo harorati ko'tarilgan sari u gidrogel o'zidagi namlikni o'simlikka, tuproqqa beradi. O'sha paytlarda ozroq suvdan foydalanilsa, bu ko'chanlik yuqori bo'lganligi uchun yana uzoq muddatda bu samarasini berib boradi. Dala sharoitidagi gidrogel o'z xususiyatini 2-3 yil davomida yo'qotmaydi. Eskirgan gidrogel qoldiqlari esa tuproq tarkibini buzmaydi. O'simliklar tomonidan azotli o'g'it sifatida o'zlashtiriladi. Demakki, gidrogel suvni tejash bilan bir qatorda o'simliklar uchun foydali ozuqa hamdir. Futzal bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi xalqaro o'rtoqlik o'yinida ishonchli g'alabaga erishdi. Bu safar O'zbekiston delegatsiyasi tarixda eng ko'p sportchi bilan olimpiadada ishtirok etadi. Navbat sport xabarlariga.
Joriy yilning 14-sentyabr 6-oktyabr kunlari yurtimizning Andijon, Buxoro hamda Toshkent shaharlarida futzal bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tadi. Ayni damda futzal bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi ushbu dunyo birinchiligiga puxta tayyorlanmoqda. Jamoamiz tayyorgarlik doirasida Gvatemala terma jamoasi bilan navbatdagi o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazdi. Ushbu o'yinda futzalchilarimiz 3-1 hisobida zafar quchdi. E'tiborlisi, uchrashuvdagi barcha gollar terma jamoamiz futbolchilari hisobiga yozildi. Abror Ahmadjonov, Mehroj Yunusov hamda Fazliddin Botirov tomonidan kiritilgan gollar jamoamiz hisobiga yozilgan bo'lsa, Sunnat Jo'rayev avtogol muallifi bo'ldi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, ayni daqiqalarda terma jamoamiz Gvatemala terma jamoasiga qarshi ikkinchi o'rtoqlik o'yinini o'tkazmoqda. Ushbu uchrashuvda qayd etilgan natijalar tafsilotini keyingi dasturlarimiz orqali ma'lum qilamiz. Germaniyada tennis bo'yicha erkaklar o'rtasidagi xalqaro turnir qizg'in pallaga kirdi. Musobaqaning yakkalik bahslarida mamlakatimizning birinchi raqamli tennischisi Humoyun Sultonov ham muvaffaqiyatli ishtirok etib, chorak finalga chiqdi. Humoyun yakkalik bahslarining ilk davrasida germaniyalik Kai Veneltni, ikkinchi bosqichda yana bir germaniyalik sportchini mag'lubiyatga uchratdi va chorak finalga yo'l oldi. Endi ushbu bosqichda Sultonov Buyuk Britaniyalik sportchi bilan kuch sinashadi. Ikki haftadan so'ng Fransiya poytaxti Paris shahrida 33-chi yozgi Olimpiya o'yinlari start oladi. Hozirga qadar O'zbekiston delegatsiyasi 4 yillikning eng muhim kompleks musobaqasi uchun 19 sport turi doirasida 73 dasturda ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi. Bu dasturlarda O'zbekiston sharafini 86 nafar sportchi himoya qiladi. Bu mamlakatimizning mustaqil bo'lganidan buyon erishgan eng yaxshi natijasi ekanini ta'kidlash lozim. Bungacha O'zbekiston 1996 yilda Atlanta Olimpiadasida eng ko'p sportchi bilan qatnashgan edi. Qishdagi o'yinlarda 71 nafar sportchimiz yurtimiz sharafini himoya qilgandi. Boks ommaviyligi bo'yicha eng mashhur sport turlaridan biri hisoblanadi. Yurtimizda ham boksni sevmaydigan, ushbu sport turini qiziqish bilan kuzatmaydigan inson bo'lmasa kerak nazarimizda. Yurtimiz bokschilari o'tkaziladigan nufuzli musobaqalarda doimo sovrindorlar qatoridan joy olib kelishadi. Bu yil ham o'ziga xos tarix yozishni niyat qilgan To'lqin Qilichev bosh murabbiyligidagi O'zbekiston terma jamoasi vakillari Olimpiya o'yinlariga qizg'in tayyorgarlik olib borishmoqda. Polvonlarga omad yo, undan chapdan tepadan pastdan 1-2-3-4 aperkot. Vakillarimiz birinchilardan bo'lib Fransiyaga yetib borishdi hamda o'sha yerning o'zida xalqaro o'quv mashg'ulot yig'inlarida ishtirok etishmoqda. Qayd etish lozim, boks bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi yo'llanma qo'lga kiritish bo'yicha Avstraliyadan keyin ikkinchi o'rinni band etgan. Vakillarimiz erkaklar o'rtasida to'liq tarkibda ishtirok etishi ham ahamiyatga molikdir. Yig'inda aynan o'sha Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlarida ishtirok etadigan 7 nafar bokschimiz va ularning sparring sheriklari jalb etilgan. Nansi yig'inida O'zbekiston, Fransiya, Kuba, Ispaniya, Vengriya, Xitoy, Tailand kabi jami 18 davlat qatnashmoqda. Mashg'ulotlar davomida sparring janglari ham tashkil etilib, yigitlarimiz bu orqali o'z mahoratlarini yanada oshirishmoqda. Eslatib o'tamiz, boks bahslari 27 iyuldan 10 avgust sanasiga qadar o'tkaziladi. Biz esa ushbu nufuzli musobaqada sportchilarimizga omad va zafarlar hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Siz yangi davrni tomosha qildingiz. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.